Va nihoyat o'sha nas bosgan qishlog'imga keldim. Ye. Shu oyog'imda ham oyoq qolmadi-ku. Qanday bo'lgan? O, bu yerda ko'p o'zgarishlar yo'q. WhatsApp nega bo'ldi, obunachilar va qizlar? Men sizlar bilan Prezident MC va xush kelibsan yangi videomga. Короче, bolalar, bugun biz men qishlog'imga qaytdim va qishlog'imdagi o'zgarishlarni ko'ramiz. Yo, o, kirishim bilan o'zgarishmi? O, mana bu yerga yangi do'kon ochilibdi. Yo, go'sht do'konimi? Shu, what the fuck? Shu nima, 5 zumraddanmi? Demak, bir dona go'sht bir stak zumraddanmi? Lekin menga 9 ta zumrad bor edi. Menga ikkita bera olmaysanmi? A, nima deb o'ylaysan? 9 ta zumradga ikkita go'sht. Oh, yo, what the fuck? Kitobmi? Yo, what the yo'q. Yo, what the Yo, birov o'zing yo'q deyding. Ha, mayli. Menga go'sht kerak emas. Ye. Ha, mayli, o'zi ikkitaniga go'sht bersa bo'lar edi. Bitta zumradni qizg'andi bu. Yo, Jumaboy bu go'shtlarni ko'rsa juda ham xursand bo'ladi. Mana bu kitobni otib yuboramiz va go'shtlarni olamiz. Ye. Of, tezroq maytdan chiqish. Yo, what the fuck? Herobrine? Herobrine? Стоп. Yo, what the fuck? Jiddiy? Bu orada mening ko'zlarimgadir nimadir qilgan. Men tezroq doktorga qatnashim kerak, jin ursin. Oh, va nihoyat Jumaboy bilan mening uyimga yetib keldik. Jumaboy shu yerda bo'lishi kerak. Oy, Jumaboy. Jumaboy, qaytasan, garang, maykacha qaytasan. Shu, what the fuck, Jumaboy, basharangga oyog'im bir tuflab kelsang bo'lardi-ku. Qanday yuragim cho'chib yubordi. Hozir ham men Herobrine ko'ruvdim. Ha, nima? Sen nima qilmoqchisan men bilan? Ha. Aha, demak sen men bilan aylanishga chiqmoqchisan, to'g'rimi? Ha, mayli. Bo'q deyapsan. Mayli, Jumaboy. Senga aytganim bo'lsin, lekin avval sen o'lishing kerak. Ye. Xo'p, yaxshi. Endi Jumaboy bilan chiqish uchun biz o'rmonga borishimiz kerak. O'rmonga borish uchun esa menga mashina kerak. Mashina esa Hayterda, Hayter esa uyda. Uxlay yotibdi menimcha. Xo'p, Hayter yoniga endi borishib mashinani olib kelish kerak. O, Hayter, Hayter, chiqing bu yerga. O, Hayter. Yo, what the fuck? Yo'q, Hayter, sizga gapim bor. Xullas, siz mashinangizni menga berib o'tiring. Xo'sh, mashinangizni berasizmi? Yo'q, mashina yo'q. O'zimni ketadigan joyim bor. Yo, what the fuck? Mayli, o'zi bilasiz. Yo, Hayterni uyini qaranglar, ajoyib. Yo, mana shu mashinasini qismaganda balkim o'lmas edimi? Yo, tort, kechasi bilan tort yeb chiqqan menimcha. Yo, mana shu sandiqdan, o, ishtoni. Yo, what the fuck? Yo, mana ishtonni olib kiyib olamiz, bola. Yo, уже такой bola bo'lib qoldi endi qizdan qarang. Hi, hi, hi. Стоп. Mana bu yerdandir qandaydir ovozlar eshitilyapti. Menimcha bu yerda tekshirib ko'rishimiz kerak. Yo, what the fuck? Sirli joymi? Hayterda mendan yashirgan sirli joyi bor ekanda, demak. O, bu yerda hech nima yo'q. Стоп. Hayter meni lox deb o'ylayaptimi? Ha, mayli, ochib ko'raman. Yo, what the fuck? Siz kimsiz? Men yuruvchi po'qman. Стоп, buni farqi yo'q. A, mayli. Lekin nimagadir ko'nglim g'ashda. Ana bo'ldi. Oh, mana Hayterning mashinasi. Oh, menimcha bu yerda Jumaboy va ikkalamiz chiqsak kerak. Xo'sh, endi mana bunday ko'tarib olamiz va ajoyib. Yo, bolalar, ko'ryapsizlarmi kuchim ko'pligini? Ko'ryapsizlarmi? Shuncha narsani ko'taraman demang. Endi esa Jumaboyni yoniga borishimiz kerak. O'ylaymanki, u narsalarni tayyorlab qo'ydi. Shunga yarasha shu mana bu yerga qo'yib olishimiz kerak. Xo'sh, mana shu yerlarga Qo'ysak, mashinani mana bu yerga qo'yamiz. Yo, what the fuck? Sho mashinani mana yerda xalaqit beryapti, o'tir. Bu narsalarimni ol. Okey, endi Jumaboy topsa. Yo, what the fuck? Jumaboy, men axir o'zing deb kelishgandim. Ha, mayli, Jumaboy. Mana shularni ham olasan, lekin mana bu Among Us ketmaydi. He he he. O, mana Damas'tamizda endi ketamiz. He he he. Wow, dahshat чёткий mashina olibman, bolalar. 2,000 years later. Yo, what the fuck? Yo, avariya juda zo'r bo'ldi. Hamma shu yerdami? A, mayli. Borib o'zinglarni uylarda quringlar, day. O'zinglarni uylarda quringlar. Shu mana bu yerdan jitira ishlashyapti. Yo, qullarimda meni, he he he. Mana bu yerda Jumavoy va men bilan Jumavoy yotoq. Yo, what the fuck? Yo, what the fuck? A, mayli, ничего. Jumavoyga bo'laveradi. Yo, mana bular уже uylarni tugatib bo'ldi. Yo, sen nima, pastda uxlamoqchimisan? A, mayli. Yo, jitildim. Buningga tepayinda. Yo, давай, давай. Yo, mana bu jitil uyini tugatibdi. No, nobga o'xshaydi, mayli. Yo, Jumaoy, qandaysan? Bu ham tugatdi. Давай, sen qolib ketding. Давай, bo'l. Sen qolib ketding faqatgina. Давай, uyni tezroq qur. Qur. Boshim og'riyapti, uxlagim kelyapti. Давай, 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 давай. Endi meni kiradi. Demak, qora krovat meniki, to'g'rimi? Yaxshi. Xo'sh, o, stol, rahmat. O'zi juda ham charchab turgandim. Sho.